ekan. Jamoalar maydonda saf tortib boshlashadi. Demak, ikkala jamoa futbolchilari chiqib kelayotganligini ko'ryapsiz. Ikkinchi Shohjahon Sultonmurodov, uchinchi Sunnatulloh Hamidjonov. Yarim himoyada Asilbek Jumayev 27-chi raqamda, Temurlan Jamoliddin Biyim. Xo'p, Nefchi Akbar To'rayev 45-chi raqamda har doimgidek darvozada, 3ta himoyachi Muhsinjon Ubaydullayev 21-chi raqamda, Aleksey Larin 26-chi hamda 9-chi raqamda. Vitaliy Levchenko jamoa bosh murabbiyi. Mana shu asosiy tarkiblarni har ikkala jamoa bosh murabbiylari taqdim etgan. Xo'p, Nefchi 7ta o'yin 15 ochko, 4 g'alaba, 3 durang qaytnomadan o'rin olgan Nefchi futbolchilari. Nefchenkani ko'rishingiz mumkin, darhaqiqat Nefchini 3 ochkodan umid qilishligi ham bor gap. Bu Sergey Arslonov emas, imkon qadar hujum plus top nazoratiga e'tibor qilyapti. Ancha Tog'ofurovga Mirzo to'pni qabul qilib oldi. Tabatatsi Toma jarima maydoni ichida zarba yo'llaydimi? O'zi tepsa ham bo'ladi. Silvanus Nemeli. Yana aldayapti. Qoida buzildi. Talqin etilmoqda. Bo'lmadi. Turgan ish natija bermadi. G'ulom Haydar ajoyib tarzda Hoshimov Ulug'bek. Ofsayd yo'qmi? Tabatatsi. Ofsayd bor ekan. Tabatatsi to'p uchun kurashsa bo'ladi, ammo mana bu yerda Shohjahon akrobatik tarzda sakrab to'pni qaytarib yubordi. Toma Tabatatsi oldinga chiqib ketmoqda. Zarba va gol! 0-1. Nefchi hisobni ochdi. Zo'r uzatma, zo'r kombinatsiya va Toma Tabatatsi darvozabonga hech qanday imkoniyat qoldirmadi. Mana vaziyatga e'tibor bering. G'ulom Haydar G'ulomov va Uzoq G'ofurov. Toma Tabatatsi vaziyatga baho berdi. Ulug'bek Hoshimovga bir qarab qo'ydi, lekin o'zida yaxshiroq variant borligi uchun, yaxshiroq ham emas, ma'qul variant borligi uchun mana vaziyatga qarang. Qandaydir soniyalar davomida Ulug'bek bormikan degan ma'noni ifoda etuvchi harakatni amalga oshirdi. Ishonch bilan Nuruddin Hasanovdan zarba, Joni devorga tekkan to'p. Yaxshi uzatma va mana bu yerda o'yindan tashqari holat bor ekan. Sunu Baydullayevdan jarima maydoni ichiga uzatma, xavfli vaziyat. Uzatma keladimi yoki yo'qmi? Yo'q. Harakat qilib ko'rdi Nefchi futbolchisi. Hoshimov tomon uzatma, mana bu yerda esa Ahmadzoda to'p jarima maydoni ichida, Turropovdan zarba. O'ziga xos qamal. Nefchi futbolchilari ehtiyotkorlik rejimini kuchaytirishmoqda. Uzatma bor. Akbar To'rayev, Tolovik Hoshimov Tabatatsiga to'pni qaytarib beryapti. Yo'q, Tabatatsi qo'ydi. Jarima maydoni ichiga kirdi. Uzatma bor. Zarba! Va to'p darvozaga kirib ketyapti. Surxon futbolchilari hisobni tenglashtirishga muvaffaq bo'lishdi. Silvanus Nemelining golimi yoki Asilbek Jumayevni namoyish etyapti. Xo'p. Larin yiqilib tushdi. Silvanus o'tkazdi, to'p Akbar To'rayevga tegib qaytdi. Mana bu yerda esa, yo'q. Asilbek Jumayev gol muallifi. Jamoliddinov zo'r o'ynadi mana shu yerda. Larin xato qilyapti. Yiqilishda ham xato, to'pni qaytarishda ham xato. Ammo Zoyirning oyog'iga to'p tegmadi va Asilbek ochiq qolgan, bo'sh turgan. O'yin o'rtalariga kelib, tomonlar o'yini yana tenglashdi. Va hozir Jamoliddinov o'z tepgan to'pga o'zi imkoniyatga ega bo'lmoqda. Jamoliddinov, Shaydulov, to'p jarima maydoni ichida, zarba! Rekashet hisoblanadi. Yosh o'yinchi o'ziga bildirilgan ishonchni maksimal darajada oqlashga harakat qilyapti va oqladi ham. Burchak to'pi ishlangan. Larin to'pni qaytarib yubordi. Hujum esa davom etadi. Nemeli darvozabon Akbar Tevchi ham, Nobohir ham durang o'ynayapti, qolaversa Nasafda ham ochko yo'qotilmoqda. Tabatadze tinimsiz ko'rsatma beryapti. Xo'p, G'ulom Haydar to'pni jarima maydoniga yetkazib bergan.
Boburjon Asqarov, unda sariq kartochka bor, birinchi taymda ogohlantirilgan yagona futbolchi. Topni darvozaga yo'llaydi, topning oldida Toma Tabatadze. Hushtak chalindi. Tomaning zarbasi, zarba juda ham kuchli va gol. Neft futbolchilari uchrashuvda ikkinchi marotaba hisobda oldinga chiqib olishmoqda. Ko'rinishdan Patap top yo'nalishini topgandek edi-yu. Yo'q, top yo'nalishini emas. Aldamchi, mana bu yerdachi. Joyida turganda o'ziga tegib qaytib ketishi mumkin ekan. Juda kuchli zarb bilan Neftchi hujumchisi hisobni o'zgartirmoqda. Darvoza tomon uzatilgan top uzatmaydi bu, ammo Akbar To'rlam Haydar G'ulomov topning oldida topni jarima maydoniga yetkazib beradi. Shunday ham bo'ldi. Patap Surxonning mag'lubiyati o'sha prinsiplarini asta-sekin o'zgarishiga sabab bo'lishi ehtimoli yo'q emas. Juda ajoyib. Va hozir Surxon futbolchilarida imkoniyat. Mana bu yerda esa yo'llangan zarba. Hasanov yonida Abdusalomov bor, ammo u markazni tanladi. Doston Tursunov yaxshi imkoniyat. Bir-birlarini biroz tushunishmadi Surxon futbolchilari. Silvanovga chiroyli tarzda to'p yetkazib berilishi rejalashtirilgan edi. Ko'rib turganingizdek. Abdusalomov va mana bu yerda Silvanov zarba, gol! Ikkinchi marotaba hisob tenglashyapti. Surxon raqib darvozasini ishg'ol etdi. Silvanov nimeli? Hakam ularni joyiga qaytarish uchun oldilariga keldi. Xo'p. Mana vaziyatga e'tibor qaratamiz. Xo'p, mayli o'sha raqib futbolchisining oyog'idan ketgan bo'lsa-da, lekin Asilbek Jumayevni. Mana. Yo'q, Asilbek uning oyog'iga to'p tekkan, assist, gol va assist. Hasanovga yordam kerak. G'ulom Haydar to'pni markazda qabul qilib oldi. Zatilla! Zatilla Abdullayev. Zarba! Vay vay vay.